Nature or nurture. Yani bu mavzudan konu tuttu ki malum bir kaysadır insandaki maharet buladı mı, konukma buladı mı, yok ki tecrübe buladı mı, bu tabiatan mı, yok ki hayat devamında artırılgan mı, degan sallahu aslında koyulgan bu passage. Judayam kızık, lekin özüge yaraşa demek nazik kırılırken ege ki az yine sizi bir itibarlık ingiz hata cevabını alıp koyuş ihtimallikke sebep oluşu mümkün. Yani demek mana şu joyda jarayonni boshlab olamiz. Birinchi paragraf o'zi bizga nima bera oladi desangiz, doim eslab qoling, qaysir qismda mavzu haqida nima tushunchani, nima haqida gap ketayotganligini bilmasangiz, ya'ni sizga salloh ayta olmasa, mana shu birinchi paragraf ayta oladi. Ya'ni birinchi paragraf xulosasiga qaraganda, Yale University'da bu yerda demak qaysir qismda psixologik tajriba o'tkazilgan va bu 40 ta fan doirada o'qituvchilarni mana shu demak ularni psixologik jihatdan o'rganishni taqozo qilgan bu eksperiment. Ya'ni ularga ana shu eksperimentni demak yetakchisi Milgram tomonidan bu ta'limda demak jazolashni o'rni qanday, ya'ni u ta'limga pozitiv ta'sir qiladimi yoki yo'qligini tekshiruvchi o'tkazyapmiz deb demak jarayonni mana shu A paragrafda tanishtirar ekan. Va mana shu paragrafni o'qib, mavzuni nima ekanligini bilib bo'lganingizdan keyin savollarga yuzlansak, savollar ketma-ketligi 14-dan boshlanibdi. Demak, mana matching information to paragraph nomini olgan bu savol turdi. Ya'ni xuddi matching heading singari unga teskari amaliyot, ya'ni xuddi plusga teskari amaliyot, minus ko'paytirishga bo'lish teskari amaliyot bor bo'lgan singari, xuddi matching headingga teskari amaliyot, matching information, ya'ni bunda paragrafni o'qib, ana shu joyda mana shu ma'lumot bor yoki yo'qligini topishingiz so'raladi. E'tibor qarating, 14-chi savolni ishlashingiz uchun siz 14ni o'ziga keywordlarga chizib, buni ma'lumotni eslab qolib, A dan, B dan, C dan, D dan, ya'ni barcha javob variantlaridan qidirib chiqishingiz eng xato usul. Uni o'rniga nima qilamiz desangiz, A paragrafni o'qiymiz va mana shu joyda 14, 15, 19 gacha javoblarga solishtiramiz. B ni ham o'qiymiz, moslashtiramiz. C paragrafni ham o'qiymiz, aynan mana shu mazmundagi ma'lumot bor yoki yo'qligini tekshiramiz. Shunga qarab, demak 14'dan 19'gacha bo'lgan savollarni tartib bilan emas, balki istalgan mavzular tushgan joydan tartib, demak, ko'rinishda ishlab ketamiz. Ha, undan keyin bu jarayonda kimdir o'ylashi mumkin, juda ham vaqt ketib ko'p ketadi-ku. Bu qaysir qismda bizga IELTS'da eng katta dushman bu vaqt. Demak, bizga ko'proq vaqt tejovchi usullarni o'rgating desangiz, albatta agar mana shu usulni hozir men aytgan usulda ishlasangiz, demak, yoki shuni amalga qo'yib ko'rsangiz, sizga albatta boshidagi 14dan 19gacha bo'lgan jarayonda ko'p vaqt ketadi, lekin ammo mana bu joyda multiple choice savollari yoki albatta IELTS'dagi yoki navbatdagi, demak, true false savollar ishlash uchun vaqt ketmaydi. Sababi nima? Chunki bu yerda allaqachon ma'lumotlar qaysi paragrafda ekanligini bilib bo'lasiz, ya'ni lokatsiya bo'yicha muammo bo'lmaydi, lekin sizda nima bo'ladi? Aynan ana shu joyni o'qib, ma'lumotlarni to'g'ri yoki noto'g'riga ajratishingiz so'raladi. Demak, tayyor bo'lsangiz, ketdik. Demak, A paragrafi yuqorida o'zi xulosalab berdim. 40 ta o'qituvchi ustida tajriba o'tkazilyapti. Migram ularga, demak, bu teacher subject ta'limda qay darajada jazolashni o'rni bor yoki yo'qligini tekshirish uchun o'tkazyapmiz deb ularga tushuntirishlarni berdi va mana shu joyda uning asosiy mazmuni sifatida, ya'ni yuqoridan buyruq kelsa, o'qituvchilar qanday qilib o'zlarini tutishadi degan maqsadda, ya'ni yuqoridan buyruq kelganga kelganda, demak, bu yerdagi odamlar shu buyruqqa qay darajada bo'ysunishini tekshiryapmiz degan ma'noda ma'no ham albatta qo'shib ketilgan. Keling, demak, javoblar variantiga kelsak. Bu safar aytyapti biological experience deyapti. Ya'ni biological explanation, ya'ni buni biologik tushuntirish deyapti. Bu yerda unda ma'lumot yo'q. Explanation Milgram gave the subject for experiment. Ya'ni eksperiment ekanligi haqida ma'lumot berdi. Demak, mana shu joyda 15-chisiga, demak, mana A harfini olib turaman. Endi identify of the peoples yo'q. Statistical outcome hali ko'rmadim. Social biology deyilyapti. Bu yerda hali bu vaqtda ma'lumot o'qimadim. In the way Milgram persuade teacher subject to continue, ya'ni oxirigacha davom etishligini ishontira oldi deyilyapti bu ma'lumot tekstda. Hozirgi joyda o'qimadim. Demak, 15-chisiga A javobini oldim. B qismiga yuzlansak, nima bo'ldi desangiz, o'qituvchiga eksperimentni boshlashdan avval
Mana shu joyda demak nechtali 30 ya'ni 30 ta tugmachalar bor bo'lib, bu 15 voltdan 450 voltgacha qaysi qismda elektrik shok ekanligi ko'rsatilyapti va u light ya'ni slash shokdan demak severe ya'ni darajasi dahshatli ya'ni dahshatli natijaga sabab bo'luvchi jarayonlar ekanligini nima ko'rsatib berilyapti va o'qituvchiga shunday aytilyaptiki, ya'ni qachonki o'quvchilar noto'g'ri javob bersa, mana shu shok ularga yo'naltiriladi va bu elektrik shok har bitta noto'g'ri javob ketma-ketligida, demak, buni darajasi ortib boradi deyilyapti. Endi buni o'qituvchilar ko'rsatish uchun ular bitta, demak, aktyor yollab, ana shu qaysir qismda simulate, ya'ni xuddi ana shu jarayonda nima qilish mumkinligini ko'rsatib beryapti. Ya'ni spectrum of groans degani, demak, ingrash, baqirish, hatto rising deyilyapti. Mana shu joyda, demak, qichqirishlarni ham o'z ichiga olishi mumkin. Milgram aytayaptiki, ignore reaction of the people and administer whatever shock level was called for as per rule governing the experiment situation of the moment deyilyapti. Ya'ni ana shu joyda qoidada qanday aytilgan bo'lsa, xuddi shuni qiling deyilyapti va mana shu joyda demak, endi biz umumiy paragrafga borsak. Hop, keyingisida nima deyilyapti desa, demak, buni bilib olishimiz uchun demak, bu yoqqa kelyapmiz. Paragraf aytilishi bo'yicha biological explanation yo'q, identify of the people's expected statistical outcome, general aim, persuade teacher. Endi mana identity of the people's degani, demak, ana shu 15 qaysir qismda 15 voltdan 450 voltgacha o'quvchilar to'g'ri noto'g'ri javobi, demak, shu o'quvchilar aniqlab beradi degan ma'noda. Demak, 16-inchisiga mana shu joyda B javobni oldim. Keyingisi. Hop, ya'ni C-sida davom etsak. Hop, eksperiment boshlandi. People deliberately give the wrong answer. Ya'ni ana bu hali aktyor bola yoki aktyor bola, demak, noto'g'ri javob berdi. Endi mana shu joyda nima qilindi? Demak, up to the danger 300 volts and beyond, ya'ni 300 dan ham orttirish mumkin ekan. Ko'p teacherlar ana shu demak, katta shok berilganda milligramga qarab qanaqadir ajablanishdi, shikoyat qilishdi. Bu eksperiment davom ettirmaslik haqida qaysir qismda o'zlarini fikrlarini bildirishdi. Bu vaziyatda teacher subject o'quvchilarni dodvoyini, yig'lashini qaysir qismda unutingda va eksperimentni davom ettiring. Hali ham agar ular ana shu jarayonda davom etishga qaysir qismda istashmasa, it was important for the sake of the experiment. Bu eksperiment natijasi juda muhimligi, oxirgacha borish kerakligi aytildi. Uni oxir gap shu bo'ldiki, you have no other choice, you must go on, ya'ni boshqa yo'lingiz yo'q, mana shu eksperimentda qatnashyapsizmi, shuni oxirgacha qilasiz degan ma'noda buyruq ohangida aytdi. Endi buni biz mana bu javoblar variantida tekshirib ko'rsak, demak, o'qituvchilarni ishontirdi yoki ko'ndirdi degan javob varianti turibdi. Mana 19-inchisiga C javobni oldim shu joyda. Demak, navbatdagi paragrafdan boshladik. Bu yerda D paragraf aytayaptiki, prior to degani o'z before degani, eksperimentni boshlashdan avval 39 ta, demak, psixologdan ularning fikrini so'radi. Nechta, qancha sizningcha qancha odamlar ana shu jarayonda demak 450 gacha borish mumkinligi haqida savol so'radi. Ko'plari aytdiki, demak, bu o'qituvchilar bajarmaydi buni, demak, eksperimentni natijasiga qaysir qismda ishonishmadi. Most subjects wouldn't go beyond. 150 dan yo'q o'tishmaydi. Mabodo bir ikkitasi o'tib qolish mumkinligi haqida aytishdi. Bitta ikkita bir shularning ichida bir ahmog'i bo'lmasa, lunatic fringe of about one, bir tushunmasdan mana shu noto'g'risini bosib qo'ymasa 450likka uncha-muncha chiqmaydi deb nima qilishdi, fikrlarini bildirishdi. Demak, bu eksperimentni boshlanishdan avval bir guruh psixologlarning fikri so'ralgan vaziyatdagi nima edi bu, taxmin fikrlari edi. Hop, demak, aytyaptiki, expect statistical outcome, expected ya'ni kutilgan, hali bo'lmagan deyilyapti. 17 ga shunda D javobni olib turar ekan. Hop, demak, natijalar qanday bo'ldi deyilyapti. 60% dan ko'prog'i, demak, milligramni gapiga kirib 450 gacha bo'lishdi. Voy bu. Ya'ni o'qituvchilar ham mana shu joyda bor jahllarini, demak, o'quvchilar mana qiynaganinga, mana kelmaganinga, mana forma kiymaganinga degan ma'noda qaysir qismda alamlarni olishibdi.
Repetition of the experience in other countries, personally obedient teacher subject was even higher. Bazı mamlakatlarda bu ko'rsatkich, ya'ni 450 voltgacha o'quvchilarni jazolash jarayoni 85% ni tashkil qildi. Endi bu yerda aytilyapti-ki, how can we possibly account for this vast discrepancy between what calm and rational knowledgeable people predict, comfort the study and pressure flustered but cooperative teachers actually do in laboratory real life. Ya'ni qanday qilib, demak, ilmli qaysi qismda o'zini bilimiga ega bo'lgan insonlar mana shu ta'lim maqsadini o'ylagan holatda qanday qilib shunday qilishlari mumkin? Ammo cooperative actually do in laboratory real life. Agar shuni, demak, qaysi qismda haqiqatda bo'lganda qanday bo'lardi deyishyapti. Ya'ni bu yerda qaysi qismda, demak, kutilgandan ko'ra natija ancha yuqori chiqqanligi, ya'ni bu yerdagi qaysi qismda o'qituvchilarni o'ylantiryapti. Yoki psixologlarni demoqchiman. Endi bu yerda biological explanation yo'q. Xo'p, endi general aim of social biology study. General aim haqida gap yo'q, demak, hozircha biz i paragrafni hech qaysi jarayon uchun ishlata olmas ekanmiz. One's first inclination might be there must be some sort of built-in animal aggressive instinct that was activated by experiment. Migrant teacher subject was just for long genetic need to discharge this pent-up animal primal urge onto by administering the electric shock. Ya'ni agar shu qaysi qismda ilmli yoki ana shu voqelikni anglagan insonlarni bunday qilishiga sabab qaysi qismda ya'ni ibtidoiy, ya'ni ilk insonchilik shakllanayotgan paytdagi, demak, animal aggression instinct, ya'ni qaysi qismda jonzotlarga xos bo'lgan agressiyadan qolgan bir qaysi qismda belgi, xususiyat bo'lishi mumkinligi haqida aytilyapti. Modern hardcore sociobiologists might even go so far as to claim this aggressive instinct evolved as an adventurous trait, having been survival value to our ancestors in their struggle against hardship of life on the plains and the caves, ultimately finding its way into our genetic makeup as remnants of ancient animals ways deyilyapti. Ya'ni qaysi qismda, ya'ni mana shu insondagi agressiv xususiyat qadimda, demak, tabiat kuchlariga qarshi kurashayotgan bir paytda odamlarga qo'l kelgan bo'lish mumkinligi haqida farazlar bor. Demak, mana shu yerda genetic need, ya'ni o'sha irsiy ehtiyoj tushunchalari yoki mana bu joyda instinct evolved degan so'zlarim bu yerda bitta keywordga refer qilyapti. Bu ham qaysi bo'ladi? Demak, biological explanation subject behavior, ya'ni odamlarni nimaga bunday qilganligi haqidagi jarayon, demak, bu yerda mana F harfi bilan, demak, belgilandi. Demak, javob sifatida oldik. Endi bizga bitta qolyapti. General aim of social biology study, ya'ni social biology study'ning eng katta maqsadi deyilyapti. Mana shu joydan ketdik, demak, qolgan joydan. Hop, alternative to this notion of genetic program to see that actions are result survive social environment under which the experiment was carried out. Himself point, most subjects in the experiment see their behavior in a large context as benevolent and useful to society. Ya'ni bu jamiyat uchun foyda bo'lishi mumkin. Pursuit of scientific truth, ya'ni ilmiy haqiqatni javobiga, ildiziga, mohiyatga yetishimiz uchun bu narsa juda ham muhim bo'ldi. An action such as shocking a victim and isolation appears evil acquires completely different meaning when placed in this setting. Ya'ni bu bir-biridan tubdan farq qiladi deyilyapti. Bu yerda sociobiology haqida gap yo'q. Hop. Isini ham tez ko'z yugurtiryapmiz. Sociobiology haqida gap yo'q. Hop, oxir conclusion nima xulosaga keldi ekan, shuncha o'qiyapman. Bizda ikkita fikr bor. Why so many subjects for willing to forgo their sense of personal responsibility for the sake of institutional authority figure. Ya'ni o'zidan yuqori qaysi qismda vakillik turgan bir paytda nimaga ba'zida bir insonlar o'zini insoniy xususiyatlarini unutib qo'yyapti degan ma'no yotibdi. Ya'ni for the problem by for biology, psychologist and anthropologist is to sort out which of these two explanations is more plausible. Ya'ni yuqoridagi aytilgan jumlalardan qaysi biri qaysi qismda ishonarli yoki to'g'ri deyilyapti. Is the problem of modern sociobiology to discuss degree to which hardwired genetic programming dictates or at least strongly biases interaction of animals and humans with either environment or their behavior. Ya'ni
Bu asosan demek sosyobiyologiya yoki şu İngilizce'de sociobiology değil yaptı. Yani bir yerde cemiyetteki insanlar ve kayısızlık kısımda ularning boşka demek can zotlar bilen uzrağı ve tabiat tasirida alakası ve ularning qaysi qismda tabiiy jarayonda yoki biz yashab turgan hayotda namoyon bo'lishligini o'rganadi degan umumiy ma'no aks etyapti. Ya'ni put in as a way sociobiology is concerned with elucidating the biological basis of all the behavior. Ya'ni mana shu fan, ya'ni sotsiobiologiya concerned with elucidating. Bu yerda elucidate so'zi clarifying deyapti. Biological basis of all behavior. Ya'ni har qanday xulq-atvorni izohlab berishga demak mas'ul bo'lgan fan deyilyapti. Demak hech ikkilanmasdan demak general aim of social biology ga I javobini oldim. Mana ko'rib turganingizdek 14 dan 19 gacha ya'ni eng qaysi qismda time consuming jarayoni amalga oshdi. Endi siz bilan birgalikda mana bu multiple choice'larga demak yechim olishni boshladik. Endi bu true multiple choice ishlatilayotgan paytda odatda men tavsiya qiladigan universal usulidan bittasi javob variantini true false not given sifatida ajratsak va mana shu jarayonda biz to'g'ri javobga borish ehtimolimiz yuqori bo'ladi. Ketdik. Masalan, teacher subject was told they were testing whether, ya'ni tekshirishyapti. 250 tok dangerousmi yoki yo'qligini deyilyapti. Unday ma'lumot tekst ichida yo'q. 250 volt severe ekanligi aytilgan o'zi. Punishment helps learning. Jazolash yordam beradimi deyilyapti. Bu javob aynan to'g'ri deb olishimdan qolganlarni ko'rmoqchiman. Pupils were honest, ya'ni o'sha yerda o'tirgan o'quvchilar honestmidi yoki yo'qmidi deyildi. Bu ma'lumot yo'q, natijani oldim. They were sweet teaching, ya'ni o'sha yerda kelgan o'sha eksperimentda qatnashgan o'qituvchilar teachingga loyiqmi, noloyiqmi deyilyapti. Bu haqida gap yo'q, natijani. Endi helps punishment helps learning bo'lib, B javobini true deb qo'ydim. Demak, 20 ga B ni qoldirdim. Teacher subjects were instructed to, ya'ni Milgram aytyapti. Stop when people ask them to do. O'quvchi voyda to'xtang desa, to'xtang dedi. Bu yerda nima dedi? To'xtamang, davom eting, yig'lashiga, mersisiga qaramang dedi. Demak, bunga F oldim. Denounce people who made mistakes, ya'ni ikki karra xato qilsa oshiring deyildi. Reduce the shock level after correct answer. Give punishment according to a rule deyilyapti. Mana shu joyda demak, you have no other choice. You should do. You should follow the rules degan joyi bor edi. Demak, mana bu joyiga not given oldim. Xo'p. Reduce the shock level after correct answer. To'g'ri aytsa, xato bersa kuchaytir degan gap bor edi, lekin to'g'ri aytsa kamaytir degan joyi yo'q edi. Demak, buni ham not given oldimda. Oxirgisi D'ni true sifatida belgiladim mana. Xo'p. Eksperiment tugashdan avval o'sha 9 ta o'sha psixologlardan demak so'raldi, qanday bo'lishi mumkin? 150 dan o'tmaydi, bitta ikkitasi o'tmasa deyishganda, a javobda juda ham dangerous deyilyapti. Ular dangerous demadi 150 ni. 150 ga borish mumkinligi haqida gapirishdi. Failed to agree on how the teacher would respond to instruction. Ya'ni aytganlari bo'lmadi deydilar. Mana shu javob true o'xshayapti, lekin hozir ko'ramiz. Underestimated the teacher subject willing to comply with the experimental procedure. So many of the teachers would administer shock. Yo, ko'p qilmaydi deydi. Mana bu DC'ga false deb olib turaman. Hop. Mana shu joyda endi B bilan C qoldi. Adashmasam failed to agree on how the teacher would respond to instructions. Underestimated the teacher willing to comply with the experiment procedure. Bu mana C esa to'liqroq javob variant sifatida qoldirdim. DC'ni oldim. Ya'ni C'sini oldim. Hop, true false not given. Endi mana haqiqiy true false not given'ga kelsak, Yale University desa boshiga kelayotganini bilib turman. Several subject were psychology students. Ya'ni hammasi psychology studentlar edi. U yerda all walks of life deyilgan edi. Lekin psychologyligi haqida gap yo'q edi. Demak, bu yerga javob oldim not given'ni. Some people believe that teacher subject behavior could be explained as a positive survival mechanism. Deyilyapti. Demak, bunga javob true oldim. Ajdodlarimiz qadimda shunda tabiat kuchlariga qarshi kurashayotganda shundan foydalangan bo'lishi mumkinligi haqida gap bor edi, shu joyda oldim. uzr so'rayman, bemavrid kelgan yo'taldan. Demak, sociological explanation personal values are more powerful than authority deyilyapti. Demak,
Ana shu sosial biologiyani tushuntirishga qaraganda qarang, more powerful than authority degan personal values. Inson qadr-qimmati yuqoridan kelgan buyruqdan ko'ra muhimroq deyilyapti. Demak, lekin passajda nima bo'ldi? Buni aksi bo'ldi. Ya'ni tepadan mana shu ish qilasan desa, nima qildi? Ko'pchilik shuni bajarib yubordi. Lekin asli insoniy qalbi yoki qaysi qismining ko'ngli bunga qarama-qarshi bo'lsa-da, shuning uchun javobni bu yerga false oldim. In the Milgram's experience solves an important question in sociobiology. Solves an important question in sociobiology. Eng muhim savol yechim topdi. Yechim topdimi? Yo'q, topmadi. Demak, bu yerda false qilib qoldirdik. Mana shu joyda mana demak 20 daqiqa oshiqroq vaqt davomida mana shu testni tahliliga vaqt sarfladik. Albatta darslarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa yoki explanationlarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa like bosish, subscribe qilib esingizdan chiqmasin. Bizdan yana qanday video kutayotgan ekanligingizni kommentlarda qoldiring. Yana ko'rishamiz.